tajligiga ekan, lekin bu yerdan ikkita uchastka qurvosi bo'ladigan joy ekan. Men ko'rib o'zim qoyil qoldim. Mana shunaqa joy. Opshi 6 sotik. Bemalol bo'tib oldi tarafdan bitta, orqa tarafidan ikkita uchastka qursa bo'ladi. Yaxshi mahalla, boylar mahallasi. Assalomu alaykum ahli YouTube obunachilar. Biz Toshkent shahar Sergeli rayonida 6 sotili zo'r xonadon bor ekan. 2 yo tarafidan xot bemalol 2 ga 3 ga bo'lsa bo'lar ekan. Mana mana shu joyga kim olsa mana baraka topadi. Endi narxini oxirida aytib ko'taman. Haqiqatan arzon ekan. 6 soti 2 yo tarafdan ko'chasi bor ekan mana hozir. Mana qarayli mana shu to'g'ri ko'chadan ham yo'l bu yo orqa tarafligi oldi tarafdan keldik. Bu yo tarafdan ham kirib mana mana shu oq devor oxirigacha shularniki bemalol ikkita uchastka tushadigan joy. Mana to'g'ridan ko'cha yo tupik. Mana shunaqa joy yonida ariq. Mana shunaqa joyda zo'r joy joylashgan. Biz orqa tarafidan hozir abzor qilyapmiz. Bu yo garajligi ekan, lekin bu yerdan ham ikkita uchastka qurvosi bo'ladigan joy ekan. Va ko'rib o'zim qoyil qoldim. Narxi haqiqatan arzon. Bu yo taraflarda 1 soti yer 15 ming, kami 15 ming bo'ladi. Ishoninglar, unga topa olmaysizlar. O'zligini joy ekan. O'ris onaxon o'g'illarni o'ylantirish kerak ekan. Mana shunaqa joy. Opshi 6 soti. Bemalol bo'tdi. Oldi tarafdan bitta, orqa tarafidan ikkita uchastka qursa bo'ladi. Aqlingiz yetmasa, uncha-munchalar yetsanglar qarashvoraman. Mana shunaqa joy. Endi bu yerda 4 ta xonaligi bor ekan. Eski mana xohlasanglar, buni boshqatdan qursanglar bo'ladi. Kirsa bo'ladimi? Bo'ladi. Yarim eski, yarim yangi. Ha, yarim eski, yarimi yangi ekan. Mana shunaqa joy. Mana onamni joylari shu onaxonniki. Pastdagi nomer, o'zlarini nomerlarini qo'yamiz. Mana shunaqa territoriya. Bemalol orqa tarafdan ham ikkita uy qurvosi bo'ladi. Onaxon buni sotib boshqa yerdan joy qilib o'g'limni o'ylantiraman deyotgan ekanlar. O'zlarini joylari. Bizani bilasizlar, makler emasmiz. Biz o'rtada turib olib, bir ikki so'm pul qo'ymaymiz. Pastdagi nomer joy egasiniki, mana onam bilan o'zlariniki. Bemalol o'rischa, o'zbekcha gaplashaverar ekanlar. Qulay. Hozir oldi tarafini ham ko'rsataman. O'zimni nomerim 99-363-0602. Mana mana shu yo'li. Toshkent shahar Sergeli rayonida shunda 12-chi avtopark ko'chasining oxirida joylashgan shunda salqin ko'chada zo'r joy ekan. Hozir telefon nomerlarini ham ko'rsatib ketamiz mana. Shu nomerdalar. Mana nomerlari. Bemalol telefon qo'yasizlar. Bu yerdan bitta, u yo tarafda ya'ni ikkita uchastka qurvosi bo'ladigan joy mana ko'chaligi. Mana 12-chi avtopark. Avtobusni park. Mana mahalla zo'r haqiqatan. Yaxshi mahalla, boylar mahallasi. Hozir ko'rsataman. Bu yerda suv yo'q. Oldin bo'lardi bir paytlar, hozir suv yo'q. Mana ko'chalar asfalt. Yaxshi ko'cha, tinch ko'cha. Mana shunaqa joy, chinorlar, yaxshi joyda joylashgan. Mana yonida uy ham sotilayotgan ekan. Novodo kelish qolsanglarni nomeri. Ularga reklama qilib beringlarmi desak, yo'q, men ishonmaymandir. Ishonmasanglar o'zinglar bilasizlar dedik. Mana nomerlar. Novodo telefon qilib arzon uylar kanalidan oldik. Kanalga qo'yishgan ekan bolalarni, mana savdolashib kelishsanglar bo'ladi. Arzonroq berib yuboradi. Primoy uy egasining nomeri. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqinglar. Sizlar ham shu rayonlardan sotmoqchi bo'lsanglar, shahar bo'yicha, respublika bo'yicha kim qatdan joyini sotmoqchi bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. O'zim borib video syomka qilib kanalga qo'yib beraman. Bizlarda unaqa qimmat emas, arzongina. Uy sotayotgan odamlarga bilinmaydi ham. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar. Umringiz uzoq bo'lsin. Kim olsa ham baraka topib, mazza qilib yashanglar. Mana tinch, zo'r joy. Sog' bo'linglar.